har qanday qizni orzusidagi garderobnikni ko'rsataman sizga. Ko'ring, baho bering. Bu xonamizda garderobni qilganmiz. Juda zo'r, did bilan qilingan. Ranglarini qarang, yorqinligini. Qizlarga nima yoqadi? Tilla yoqadi. Tillalarni aralashtirilgan, tilla ruchka qo'yilgan. Ochasiz, qizlarning kiyimi baribir bo'yi kichkina bo'ladi, kiyimi uzun bo'ladi. Bemalol mana pantografdan foydalaniladi. Ilinadi, qo'yib yuboriladi. Juda ajoyib chiqqan. Teg qismlarida mana yashiklarimiz bor, tortmalarimiz. Bemalol qizlarimiz o'zini narsalarini qo'yib yuborishadi. Mana men o'stirib aytmaysizmi? O'stiribni nega oyna qilinadi usti? Qaysi detalini, qaysi o'ziga kerakli bo'lgan taqinchog'ini, ochkisini qo'ygan joyi o'sha tortmani bilib turib ochiladi. Zo'r chiqqan lekin bu garderobning videosini qizlarni juda yaxshi ko'radigan akalarimizga jo'natib qo'yasizlar, saqlab qo'yasizlar. Agar sizlarga ham shunaqa garderobning kerak bo'lsa, aloqaga chiqinglar.